Böyle 218 kuzuf değillerde bu. Hı-hı. 220 var, 220, 220, 222 diyen gaplar var o. Bunaki 218. 218 kuzuf. Var o. Sparti ünlüye otuzlarsa maşını sal çok yerde değil. Katı ulaşadı. Maşını tiz durgen de sakramaz diye. Jost kilaşadı. Jost kilaşadı. İyi avtomobille. Bir iki nokta bulan posta kurtarıp, şurup, pas balans faydası bulan. Selektörle, rul. Mercedes'ten Amsura galiba bu arada. 2016 yıl Mercedes ML350 dedi sen ki? ML350 maşinamızdan var eken. Yine marka katı oradan Mercedes avtomobilden körsü tamamen yeşke böyle adresle. 211 kusuftaki Y-Class avtomobilden. Sergeli'den, arzoronlardan körsüşke hareketi kılalım. Diskele'n kareyle, 20'li diskele. Orkadan körünüş yani maşifizör boru. Şuna ko bükür adı bu maşinan boz sezli. Mazak orası da bozdu. Örtoğla mağın maşinan tam ocaklıyla. Sergeli boz oradan Taho. Bunu en kısık tarafı, nakış cüdayım arzon, 57 bin. Yangi Taho'nu bulasın lan, 79 bin atrafı da turadı. 293 milyon da kullasın. Bu arzoroğu, 57 bin dolar, 18. ilgisi böyle adresle. Hamaga assalomu alaykum o'rtoqlar. Bugun mana Sergeli mashina bozoridan yana markalardan boshlaymiz. Yana markalar qatorida bir akamizni uchratib qoldim. Behzod mana o'zlari ham shu yerdalar. Behzod akamiz. Assalomu alaykum. Akamiz Instagramda faoliyat yuritadilar. Restart jamoasi a'zosi Behzod aka Carbon Tej deb ko'pchilik ko'rgan bo'lsa kerak Instagramda akan kanallariga o'tib a'zo bo'lasiz albatta. Akamizdan o'zi to'liqroq mashinalar akamiz yordam beradilar vaqtlari bor ekan, xolisa. Xo'p, Mercedes Mercedes-Benz Benz, CLS, CLS 550 2012 yıl 550 W218 kuzuf değillerde bu 220 var 220 220 222 diyen gaplar var o bununki 218 218 kuzuf da 218 ha bunda dvigatel turbo 7 litre dvigatel var i turbo 7 da ikkita turbina var bi turbo deyim bi turbo avtomobilimiz amerikanka amerikanka da Amerikan kaligini olam atrajatlar bilan farqlar bo'ladi. Amerikani bozorining standarti bo'yicha atrajatlar obligatoriy chiqishi kerak. Chiqishi kerak, ha? Da. Undan tashqari o'sha bagajidan ichkari tomonidan ochilmaydigan dopski bo'ladi, ya'ni knopkasi bo'ladi. Amerikan kaligini i kelgan speedometrda mile'da bo'ladi. Mile'da? Da. Kilometrda emas. Mile'da bo'ladi. Mile'da bo'ladi. Shu standartda to'g'ri komplektatsiyada full-lovli paket da. Unda bunga o'zimiz rasxod qilganlarimiz, shu izolyatsiya qilganmiz, akkumulyatorlarni o'zgartirganmiz. Bu yerlar o'zgartirilgan, ha? O'zlari qilganmiz, o'zgartirganmiz. Ikki xil taqilgan. Ikki xil taqilgan. Yaxshi, qolgan joyi radnoy. Zavodsku, unaqa romkasi bo'lmaydi, ha? Ramkalari, fishkasi, fishkasi. Qorin turadigan. CLS. CLS mana. Ha, S klassdi. LS. CLS o'zi yoyilmas nima degani endi aka CLS yozuvini rashirovkasini qilsak qarang CLS S class chiqadi misol uchun mana buni S class nargisi S class xuddi shuni sportivniy variantini boshiga CL qo'shib chiqaradi xuddi shu avtomobil CL varianti ham bor shuni o'zini ha u bundan pastroq hisoblanadi u ham sportivniy avtomobil bu CLS o'sha 4-5 yillik bo'ladi İyi bunu hemen ağzı bıraktı, kimlerimiz de koyuyor ne gelmiş, bu cüdeyem. Anakta bu, arkada, orkaları cüdeyem, tor. Hı. Kişi oturuşu mu bu? Bu orkası mı? Şuna, da, prosto orkada, komfort için mi? Da. Kişilik. Kişi oturadın, da orta adam oturalım. Oturalım yani. Gel. Bana şu maşinamız. Avtomobil 5 sekundde yüzgü çıkadı. 5 sekundde. 330 ot küçü. Bu stok halatı. Agar da stage qilinsa, stage prashivka programmasi haqida yozilmagan bir o'zida 600 taga chiqarsa bo'ladi. 600 ta ot kuchiga chiqarsa bo'ladi. 600 ot kuchigacha ko'tarsak bo'ladi demak. Sizlar o'zlaringiz programma ham qilasizlar aka? Yo'q, sizlar programma qilmaysizlar. Akvaprint, keramika, chizgi shunaqa xizmatlar. Hozir motorni o'rta konsolni ochaylik. Birinchi o'rta konsol mana fullovi paketda. Markaziy konsol, ha? Xo'p, nimalarimiz bo'ldi? Yes, ekonom sport rejimiga o'tkazadi. Xo'p, mana bu sport komfort degan joyi bor. Yo, selektor emas, u yonida knopkasi bor. Ha, knopkada. Da, u sport komfort deganda amortizatorlarni bor-u. Sportivniyga o'tkazilsa, mashina sal cho'kadi-da. Qatti ulashadi. Mashina tez yurganda sakramasligi uchun. Jost kilashadi. I avtomobilni bitta knopka bilan posta ko'tarib, tushirib,
past balans qaydasi bo'ladi. Selektorlar rulda mana. Rulda. Amerikankada rulda bo'ladi. Yo'q. Yo'q. Ko'p ishda shunaqa. Bu yilda chiqqan mashinalar rulda bo'ladi. Rulda. Shu yilda chiqqanlar. Na. Gap yo'q. Mashina, demak, pneuma desak ham bo'ladi buni. Ko'tarib tushish pneumasi bor. Pneuma podveska, podveska pneuma deydi. Pneuma podveskasi bor. Pneuma podveska deb bo'lmasa, alaqib ketadi. Tez yurganda sakrab ketadi. Sakrab ketadi. Sportivniy mashinada pneumada bo'lish shart. Shart, ha? Gap yo'q. Mana CLS 550 motorni ko'rsatamizmi, katta? Motorni ko'rsatsak, kattaligi. Bo'ldi. Hop. Aka, ozgina avroq qo'ydik mana. Erinmasdan tushuntiryaptilar. CLS. Tormozning tizimlari ham sportivniyda buni, hamma yo'llari. Motorlarni ko'rsangiz, perforatsiyali, perforatsiyali disk. Mana. Xo'p aka, davom etaylik. Motor haqida V8 silindrli turbina motor. Shu 100 benzin qilish kerak bo'ladi. 100. 100 benzin qilish kerak bo'ladi. Javatsinda 100, atak 95 quysa zab bo'ladi, lekin 100 quyurish kerak. 100 quyurish kerak, 100 tavsiya. Bo'ldi. Mana shu mashina narxi qancha so'rayaptilar? 40 ming deganmi? 40 ming. 40 ming dollar. Kelishda beriladi Xudo xolasa. Telefon nomerlarini yozib qo'yamiz. Egalaridan aloqaga chiqib kelishaverasizlar mashinani. Narxlarini ham bir nimalarini farqini tushuntirib yuborasizmi? S class. Bu sotildi, ha? Ha, bu ham S class. Bu qanchaga sotildi aka, sir bo'lmasa? 20 ming. Yo'q, yo'q. Hozir men 20 mingga sotilganda bu 400 mingdan oshib yurgan edi. Ha, ko'proq yurgan, ha? Xo'p. Bu ham 5.5 litrli, bu atmosferli dvigatel turibdi bunda. Bunda ham xuddi shunaqa pneuma podveskalari bor. 5 pneuma bo'lmaydi, chunki motor katta, tez yurganda lib pollaydi. Ha. Bu avtomobilni 80 ming probegda yurgan, 2007-yil holati. Holati juda ham yaxshi. Holati ideal ekan-a. Mana holatini ko'rasizlar. Bular ham komfort ancha zo'r ham aka. Eng komfort mashina S-class. S-class. Bu yerda endi butda o'tirgandan ko'ra orqada ko'proq maza qiladi odam. Orqasida. Orqada chunki qaqqoni. Hamma narsasi bor. Turib hamma narsani qilsangiz bo'ladi. Orqasi dinalarni ham boshqarsak bo'ladi. Bo'ladi, bo'ladi. Orqasi dinalarni boshqaradi. Ichkaridan ko'rinishi. Bu ko'pincha shu to'ylarga yurish uchun olinadi-da bu mashinalar, shunaqa. Xo'jayinlarga. Xo'jayinlarga. Pravitistim deb avtomobilni. Nimalari ham bor, davotchik deb beringlar-a. Da, da. Eshiklari, plisoskalar. Davotchiklari bor mashinamiz. Orqada ikkita vexlab mashinamizdan ora. Sportivni. 221 fara mana shunaqa Lacetti Gentra'larga ham taqlab chiqarishadi-a. Ha. Shundan ko'p yaqilishgan. Bu avtomobil o'zi 2007 da bunaqa fara chiqmaydi. Bu restayling qilingan 2012-niki qo'yilgan. 12-niki. Mana kuzov bo'yicha 221 kuzovda shunaqa? Na, 223. 223 ham chiqdi o'zi aka. Hozir eng oxirgisi 223. Oxirgisi 223. Gap yo'q. Buni narxini 32 ming dedingizmi aka? Na, narxi 32. 32 ming dollar so'rashyapti ekan, telefon qilib yana aloqaga chiqib kelishaverasizlar. Aka, sizga kattakon rahmat. Charchamang doimo. Jot. Omad. Charchamang. Akalarni qo'llab-quvvatlaysizlar. Rahmat aka. O'rtoqlar, ina markalardan ham ko'rsatib o'taman. Mercedes'dan ham so'raganlar bordi. 2016-yil Mercedes ML350 dedingiz aka? Ha. ML350 mashinamizdan bor ekan. Polni tonirovka qilingan, polni stiplyonka qilingan, brandirovka qilingan, shunday? Ha, polni brandirovka. Polni brandirovkalari bor mashinamiz. Toza kraska. Toza kraska, o'g'li Mercedes diskalar turibdi mashinamizda. 22 rasmlar. Ashyo gap yo'q. 22 lik diska mashinada. Oldi orqa tonirovka qilingan toza mashina. 80 ming mida aka? 86 ming probeg yurgan mashina. Yurgani ham ko'p emas. Zadni kameralarni qaranglar. Orqasida vexlopni sistemalari mashinani. Aman. Zadni kamera aytdik. Diskalar juda ham yarashib turibdi mashinaga. Hoppa, bismillahirrohmanirrohim. Akvaprintli italyanski qimmat Alcantara qilganman dedilar salonni. Mana tomlarini ko'rishlaringiz mumkin, qimmat Alcantara ekan tomlari. Kojalari vashe yangidek turibdi, lekin odam o'tirganga o'xshamaydi. Obshukalari, mobiyalari, stenalari elektrichskiy, Mercedes misan Mercedes deb amir minadigan mashinada o'rtoqlar. Salonni qaranglar, hashamatligini qaranglar. 2016-yil mashina ya.
Kaysi pozitsiyada turganini ko'rsatyapti. Avtomat korobka mana bu yerda. Hozir yangilarda polis knopka bo'lib chiqyapti. Sekin-sekin mana skorunga qarichaklar yangi qolyapti mashinani. Xo'sh, kapotni ochishga ruxsat beramikinlar akasiz. Bitta kapot ochib ko'rsatamiz, motorni. Salonni mashin zo'r ekan lekin. Orqalarini qaranglar, orqalarda ham yettita mestalikmi? Orada mestası yok adaşmasam. Sam buferle borakam arkası da. Bana arkası yanılarına içkere görünüşü. Şikallat maşineye kendim. Kampot böp kollum. Polisti. Koca kılınken iken eke salonları. Polis transkali kentleri. Salyanskali kentleri. Ve ultimatoru eke. 3.5 lig mi? 3.5 lig motoru. Atmosfer motoru. Rasot kança eke benzin? 16'da. Rasot qiladi pechatlari ichi turibdi mashinani, mana bu yoqlari. Arnoy. Qancha qilib beramiz aka endi mashinani? 25 ga. 25 ga beramiz-a? Barter mana ham qilamizmi? Ha, gaplashamiz. Ha, menga ham gaplashamiz-a? Xo'p, telefon nomeri aytib qo'ying aka. 0850 nomeriga aloqaga chiqasizlar, Mercedes ML. Yine marka qatoridan Mercedes avtomobildan ko'rsatib o'taman. Yeshka bo'ladi do'stlar. 211 kuzovdagi E-class avtomobildan Sergelidan arzonroqlardan ko'rsatishga harakat qilaman. Mashina 2004-yil mashinamiz Mercedes-Benz GVC rangida. Juda chiroyli mashina. AMG Escalade ekan mashinamiz. AMG paketnikini. Yeshka 240 AMG paket emas adashmasam bu. Zadnik kameralar qilingan. Toza dedingizmi aka? Kraskas top toza Mercedes. Balonlari ham yangimi yo'q? Yangi balon 4 ta yangi balon diskalari Mercedes. Salonlari ham ko'ramiz. Mana ichkarlarini ham ko'rishlaringiz mumkin. Idealni holatda ekan. O'zining rangida ekan ichkaratlari ham, stenalari ham. Deni pamitlari ham bor, hattoki sport hamda komfort rejimlari bor mashinani. Mashina 315 ming yurgan. Xo'p, nimaga stahometr kilometr mashinamiz zo'r. Motor ochsak. Hop. Aka gazi ham bormi? To'rtinchi pakalikni. To'rtinchi pakalikni metan gaz ham qo'yilgan ekan hattoki mashinaga. Mana ko'ringlarchi, Mercedesga ham gaz qo'yib yurgan yursa bo'lar ekan. Xudo xolasa mana. Gaz qo'yilgan. Benzin rasxot ko'p chunki anchagina benzin yeydi. Bular kamiga bir 14 15 ta benzin yeydi. Metan gaz qo'yilgan ekan mashinaga. Motori 2 yo 2.4. 2.4 abiyoma. Gaz bilan qanday yuryapti aka? Zo'r yuradi. Zo'rmi yurishlari? Bitta zapravka bilan necha kilometr yuray endi? 220 ta 100 talik bilan. 90 lik metan. Gapi. Mana gazlagacha muammosi yo'q motorda aka? Ishi yo'q. Qancha 14 ming dedingizmi aka? 14.5. 14.5 so'rayapsiz. Kelishamiz-a? Naqdga mi variant bor? Yo'q, variant yo'q. Naqdga. Naqdga biz telefon qo'yarasizlar mashina. Aka, nomerlar ikkita shu nomeringiz-a aka? Mana shu ikkita nomerga aloqa chiqishlaringiz mumkin. Mercedes. 14.5 dan o'tib berishadi, xudo xolasa. Qadavoy, korobka mi yo'qmi? Rasod yo'q. Rasod yo'q. Oladi minar. Balonlargacha tayyor. Aloqaga chiqasizlar akamizga kim kerak qilsa. Markani Range Rover'dan so'raganlar bordi kommentariyada. Ko'ringlar Sergeli bozordan. Range Land Rover avtomobili 2007-yil mashinamiz. Xo'p. Salon tomosha qilamiz. Mashi zo'r mashina lekin turishlaridan buni qaranglar. Land Rover Harman Kardon hamda bu yerda nimalarimiz, boshqarishlarimiz, chexollarimiz ham jinni chexolli. Yo'l tanlamas mashinamiz. Rejimlari juda ham ko'p. Xullas, maza qilib minadigan mashina. Mashinani nimasi deydi-yu? Yajdarni yuragi deydi ekanlar. Orqalarini tomosha qilinglar. Orqalargacha komfort zo'r. Orqada sidena yo'q ekan, mana ichkarilari.
Şikolat maşina, kapkara maşina. 25 bin dolar narxı. Probeg qancha aka? 246 ming probeg yurgan. Kraskasini ko'rib olasiz deyaptilar. Mana diskalarni qaranglar, 20 lik diskalar. Orqadan ko'rinishi ham mana shu zo'r borib. Shunaqa bo'kiradi bu mashinani bossangizmi? Maza qorasizlar o'zini. Puli ham 25 ming dollar. Kami bor kelishaverasizlar, telefon nomer qo'yib qo'yamiz. Aloqaga chiqsangizlar bo'ladi. Range Rover. Mana motorni ko'ringlar. Turi tur avion dvigatel V8. 8 ta Porsche'lik. Mana Range Rover. Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Mana shu telefon nomerlarga. Realni xaridorlarga. Zam mashina telefon qilasizlar. Super Sport. Mana bu Niva 300 ming dollar narxi ekan. Polni salon Mercedes qilingan. Anchadan beri yotibdi shu mashina. Chang bosib yotibdi. Niva lekin ichki saloni polni Mercedes bo'lgan. Vossen diskeli 2020 3700 yurgan. Saloni gelik bo'lgan. Gelikdan farqi yo'q saloni. Yuvilmay qopti bechara bu. Salon polni standirovkamda Mercedes, Mercedes rul, Mercedes bar, tap, tarpet kalami yo'q. Mers bo'lgan. Telefon nomerlari ham bor. 300 ming dollar kam bor ekan. Niva Bronto qilingan ekan. Xohlasizlar Range Rover, xohlasizlar Niva. Niva babir Nivada lekin. Lekin shikolat chiqqan bor-u. Ishqbozlar bo'lsa kelaverasizlar. O'rtoqlarman mashinani tomosha qilinglar. Sergeli bozordan Taho avtomobildan ko'rsatib o'taman. Taho O'zbekistondagi Chevrolet mashinalarining ichida eng qimmat mashina desa bo'ladi. Yo'l tanlamas mashinamiz. Uzunligini qaranglar. Buni eng qiziq tarafi narxi juda ham arzon. 57 ming. Yangi Tahoni bilasizlar, 79 ming atrofida turadi. 793 millionda xullas. Bu arzonrog'i 57 ming dollar. 18-yilgisi yilgisi bo'ladi do'stlar. O'rtoqlarman mashinani tomosha qilinglar. Sergeli bozordan Taho avtomobildan ko'rsatib o'taman. Taho O'zbekistondagi Chevrolet mashinalarining ichida eng qimmat mashina desa bo'ladi. Yo'l tanlamas mashinamiz. Uzunligini qaranglar. Buni eng qiziq tarafi narxi juda ham arzon. 57 ming. Yangi Tahoni bilasizlar, 79 ming atrofida turadi. 793 millionda xullas. Bu arzonrog'i 57 ming dollar. 18-yilgisi yilgisi bo'ladi do'stlar. Bu Amerikadan import qilingan ekan. Amerikadan olib kelgan ekan. Assalomu alaykum. Bu yili 18. Qancha yurgan ekan? 45 ming yurgan. 45 ming yurgan. Toza? Ha, qayerdagi? Eshigida kraska bor. Qolgan joylari butun-butuni. Puli 57 ming. So'ralish, kami bor. Kelishtirib beriladi, xohlasa. Buni motori boshqacha deydiz-a? 503. 503lik. Atmosfera? Atmosfera motor. Rasxod qancha aka benzinning? 20 ta. 20 ta. 57 ming. 20 ta atrofida adashmasam 95 benzin quyish kerak. Diskalari ham mana shu boshqacha diskalarga. O'zini nimasida, o'zini yilida chiqqan. Taho, orqasini ham ko'rasizlar, orqasi ham mana shu boshqacha. Mana orqa faralari. Taho. Chevrolet Taho. Tuyerimiz juda ham baland. Mashina salonini qaranglar. Bilan. Manza bo'lsa kerak. Bunaqa balandlikda o'tirib mashina haydash. Uncha-muncha mashinani ko'rdim demaydi. Uncha-muncha yo'lni ham tanlamaydi xullas. Mana shu mashinamiz. Orqalarini ko'rishlaringiz mumkin. Orqasi denalari, orqada climate control'lari, buni luk yo'q ekan, faqat bu yoqda rejimlarimiz bor. Skorost bu yoqda. Avtomat korobka mashinamiz. Shunday qilsa ham bo'lar ekan. 140 tezligimiz, 4 ta datchigimiz ko'rsatyapti rullari. Xullas, mana shu Taho. Oldin qayerdan? Aka, aka qani yurdi? Orqasida tonirovkasi ham bor ekan mashinani. Mana orqalarini ham ko'rasizlar. Nomerlar mana shu aka? Telefon nomer? Telefon nomer mana shu nomerlar aloqaga chiqasizlar. Kimga qiziq bo'lsa 97 yoki 99 lik nomerlarga Taho. 57 ming dollarga Taho mashinasi. Sergelidan.
2008 yılı Nissan avtomobilden dostlar, yine markalardan. Altima bölü dostlar, Sergeli Bozor'da. Turşlar başı çok kötü tutuyken, maşinamız yenge dek. 230 bin yürgen eken, lakin sastaya nasıl ideal. Orkalardan görünüşün karayla. Altima, iki arama abi yok, maşina. Bejui salon. 11,5 bin narkı. Yine markamıza yine marka, avtomatka Rokka. Orkastan okuyorlar için. Bana orkalardan görünüşü. Var şey şikayet maşina, lakin menge yok adı, sana bilmadım. Çotki maşina. Kerim abi onlik benzin motor burada. Fakat kapotu boyalgan iken, 11,500 dolar narkı iken. Kambor kilişlerde yaptılar. Balonları yangi. Beskülç oy dost var, 17'li diskelerde. El kraske fakat kapot düşün. Kapot darbime gelmek oldular. Yeme gene. Karalı gene gelse yapı gene maşini. Ömrü yarım da yapsa. Kilişleri biraz kalırsa. Evet, numara zayt bu size ki? 93'lik. 93'lik. 394. 0909 numara galakaya çıkarsa akamızda. Nissan Altima. Generalde vermesen böyle adam ki? Böyle öyle adam. Rahmat aka bozor izlesin. Sağ olun. Kesizde Sergeli Bozor'a K5'leyen bor. Santa Fe bor. Ya da Kia Carnival'la bor. Bu da Lexus, Hyundai avtomobiller bor. Hyundai Sonata, BMW. Ablas. Arkadan görüşürüz.